Kelinning uyini aldab sotgan kuyov 9 yilga qamaldi. Tarmoqda kuyov kelinning ishonchiga kirib, uning uyini 240 ming dollarga bloger Sanjikga sotgani va shu bilan pullarni olib qochib ketgani ortidan shov-shuv ko'tarilgandi. 21-noyabr kuni mazkur ish bo'yicha sud ishi yakunlandi. E'lon qilingan sud hukmiga ko'ra, kuyov Jinoyat kodeksining 168-moddasi firibgarlik 4-qismi A bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topildi va 9 yilga qamaldi. Shuningdek, sudlanuvchi jabrlanuvchilardan 3 kishiga 4 milliard 839 million 143 ming so'm miqdorida jarima to'lashi belgilandi. Jabrlanuvchi qizning aldov yo'li bilan sotilgan uyi yuzasidan tuzilgan oldi-sotdi shartnomalarini bekor qilish bo'yicha fuqarolik ish yuritish tartibida murojaat qilish huquqi tushuntirilgan. Yana advokatlar sudning dastlabki kunida ayblanuvchi uyni bir o'zi sotmaganini aytib, bloger Real Sanjik harakatiga ham baho berilishi kerakligini ta'kidlashgan. 21-noyabr kuni sudning navbatdagi kunida Mirzo Ulug'bek tuman sudi sudyasi ushbu firibgarlik ishi bo'yicha boshqa shaxslarga ham jinoyat ishi ochish yuzasidan tegishli hujjatlar mazkur tuman prokuraturasiga yuborilishini ma'lum qilgan.